Assalomu alaykum. PHP da boshlang'ich kursda davom etamiz. Ushbu videomizda o'zgaruvchilar haqida va matematik amallar haqida bo'ladi. O'zgaruvchi o'zi nima degan savol bo'lishi mumkin sizda. O'zgaruvchi bu xotiraning nomlangan qismi, o'zgaruvchining qiymati va nomi bo'ladi. Hozir o'zgaruvchilarga bir nechta misol ko'ramiz. O'zgaruvchilarning turlarini ham ko'rsatib o'taman. Birinchi o'zgaruvchimiz boolean turi, bu mantiqiy tur hisoblanadi. Unda rost yoki yolg'on degan qiymat saqlanadi. Rost yoki yolg'on degan qiymat ingliz tilida true yoki false deb aytiladi. True, mana yoki false. Men kommentariya sifatida yozib qo'ydim. Kommentariya o'tgan darsdan sizga tushunarli bo'lish kerak. Ikkinchi tur integer turi. Yo, kommentariya bo'lib qopti. Dollar belgisi qo'yilish kerak. Dollar belgisi. Bunga qiymat beramiz. 125 deb misol uchun nuqta virgul qo'yaman. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, har bir o'zgaruvchi nomi oldidan dollar belgisi qo'yib ketyapman. PHP da o'zgaruvchilar oldidan dollar belgisi qo'yilishi shart. Bu yerda bu o'zgaruvchining nomi deyiladi, boolean, integer degan o'zgaruvchining nomlari. Navbatdagi o'zgaruvchimiz float turidagi o'zgaruvchi. Yana reshotka bo'lib qoldi. Float. Float turidagi o'zgaruvchi qabul qilish mumkin bo'lgan qiymatlar mana shunaqa qiymatlar. Nuqtadan keyingi raqamlarni ham qabul qiladi. Integer turida esa sanoqda ishlatiladigan sonlar, masalan 0, 1, 2, 3, 4, 5 shunaqa sonlar. Float esa nuqtadan keyingi sonlar ham inobatga olinadi. Mana shunaqa turdagi o'zgaruvchi bu. Endi navbatdagi o'zgaruvchimiz string turidagi o'zgaruvchimiz bor. String bu satrli o'zgaruvchi hisoblanadi. Bunda matnlar saqlanishi mumkin, belgilar saqlanishi mumkin. Buning uchun apostrof ochamiz va apostrof ichida matn yozamiz. Bu matnli o'zgaruvchi deb qo'yamiz. Bu matnli o'zgaruvchi nuqta virgul qo'yamiz. PHP da asosan mana shu turdagi o'zgaruvchilardan ko'proq qo'llaniladi. Endi siz bilan matematik amallar haqida ko'ramiz. Matematik amallarni bajarish uchun ikkita o'zgaruvchi yarata olamiz. A o'zlashtirsin 5 ni, B o'zlashtirsin 5 ni. Ikkala o'zgaruvchida ham 5 5 qiymatlari bor. Endi qo'shish amalini ko'ramiz. Dastlab o'zgaruvchisi o'zlashtirsin A o'zgaruvchi A qo'shilgan o'zgaruvchi B. Buni ma'nosi A ning o'rnida 5 degan qiymat bor, B ning o'rnida 5 degan qiymat bor. 5 ni 5 ga qo'shib C o'zgaruvchisiga o'zlashtiradi. Natijada ekranga chiqarib ko'ramiz o'zgaruvchi C ni. Natijani ko'ramiz. Hop, open serverdan yana PHP bosh log fayliga kiramiz. Mana ko'ryapsiz, natija 10 degan natija chiqdi. Navbatdagi bajaradigan ishimiz bo'lish operatori. Bo'lish uchun slash belgisidan foydalaniladi. 5 ni 5 ga bo'lganimizda 1 degan javob chiqishi kerak. Ko'ryapsiz, mana 1 degan javob chiqdi. Agar biz 5 ni o'rniga mana bu yerda 15 degan qiymat beradigan bo'lsak, 15 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak, 3 degan javob chiqishi kerak. Mana natijada 3 degan qiymat berildi. Navbatdagi qiymatimiz operatorimiz ko'paytirish operatori. Ko'paytirish operatori sifatida PHP da yulduzcha belgisidan foydalaniladi. 15 ni 5 ga ko'paytirganimizda 75 degan javob qaytaradi. Endi navbatdagi operatorimiz
ayru operatori, ayirish operatori PHP da minus orqali ifodalanadi. Minus belgisini qo'yamiz, saqlaymiz. Natijani ko'ramiz. Natijada 10 degan qiymat beryapti. Bu qanday tartibda ishlayapti? 15 A dan A 15, B esa 5. 15 dan 5 ni ayrilyapti. Jami qiymat, qolgan qiymat 10 qolyapti. 10 ni C o'zgaruvchisiga berilyapti. Ekranga esa C o'zgaruvchisining qiymati sifatida 10 ekranga chiqarib berilyapti. Endi o'zgaruvchi A ni ekranga chiqaramiz. Qo'shishni yana qisqaroq yo'li ham bor. O'zgaruvchi A o'zlashtirsin. O'zgaruvchi A qo'shilgan 11. Misol uchun, hozir A ning qiymati 15, 15 ga 11 ni qo'shyapmiz. Demak, 26 degan javob qaytarish kerak bizga. Ko'rayapmiz, haqiqatan 26. Endi shuni mana shu ko'rinishda yozib o'tirmasdan mana bunday yozsak ham bo'ladi. A plus teng 11 deydigan bo'lsak, xuddi boya yozgan kodimiz bilan bir xil darajada ishlaydi bu. A qo'shilgan 11 natijani o'zlashtirsin A degani, natijada yana 26 degan qiymatni beradi bizga. Endi satrli qo'shish bor. Mana bu matn satrli o'zgaruvchi. Satrli o'zgaruvchiga qiymat qo'shishda nuqta orqali e'lon qilinadi. O'zgaruvchi string, string o'zgaruvchisi qo'shilgan deb qo'yamiz. Mana endi string o'zgaruvchisida bu matnli o'zgaruvchi degan matnning o'zi bor. Uni davomidan mana bu nuqta qo'yganligimiz uchun qo'shilgan degan so'zni qo'shib berish kerak. Saqlayman, natijani ko'raman. Chunki biz bu yerda a ni chiqarib qo'yibmiz, xato bo'lgan. String o'rniga a ni o'rniga stringni qo'yamiz. Endi natijani ko'ramiz. Mana bu matn o'zgaruvchi qo'shilgan degan so'zni qo'shib beryapti. Buni mana bu tartibda ham ishlatishimiz mumkin. O'zgaruvchi string nuqta qo'yadigan bo'lsak ham mana shu tartibda ham qo'shish mumkin. Buni ma'nosi ikkala so'zni bir-biriga qo'shib berish deganini bildiradi. Natijani ko'ramiz. Natija deyarli bir xil. Endi biz PHP'da satrli ma'lumot chiqarishda yana bir usuli bor. Qo'sh tirnoq yordamida qilishimiz mumkin. O'zgaruvchi string bo'sh joy qo'shimcha deb yozamiz. Natijada bizga bu matn o'zgaruvchi qo'shimcha degan so'zimizni ham qo'shib chiqarib beryapti. Agar biz mana bu qo'sh tirnoq o'rniga apostrof qo'yganimizda edi. Apostrof qo'yganimizda biz yozgan o'sha string o'zgaruvchisining nomini o'zini chiqarib yuboryapti va qo'shimcha degan so'zimizni chiqarib beryapti. Demak, shundan ma'lumki, qo'sh tirnoq bilan apostrofning farqi, apostrof qo'yiladigan bo'lsa, apostrof ichida nima yozilgan bo'lsa, o'sha matn o'zi chiqariladi. Lekin mana bu qo'sh tirnoq qo'yiladigan bo'lsa, agar siz qo'sh tirnoq ichida o'zgaruvchi va matn yozadigan bo'lsangiz, bu yerda o'zgaruvchining qiymati va siz yozib qo'ygan matnni chiqarib beradi. Ushbu mavzumizda bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shundan iborat edi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.